xitoy soatiga to'rt yuz kilometr tezlikka erisha oladigan yangi poyezdni sinovdan o'tkazdi va u shu turdagi tez yurar tarkiblarning dunyodagi eng tezkoriga aylandi bu cr болып, 450 modeli bo'lib tezligi soatiga 450 yuz ellik kilometrga yetadigan yangi avlod tez yurar poyezdlarni ishlab chiqarish rejasining bir qismi sanaladi fusyan provinsiyasidagi fujo siamin temir yo'lida o'tkazilgan tajriba chog'ida tarkibning maksimal tezligi soatiga 453 yuz ellik kilometrga yetgan bo'lsa qarama qarshi yo'nalishdagi ikkita poyezd bir biriga ro'baro kelgan vaqtda bu ko'rsat sakkiz yuz to'qson bir kilometrni tashkil etdi sinov futsin sanjo hududi oralig'idagi tez yurar temir yo'lning ikki yuz yetmish yettinchi kilometrida meyjo ko'rfasi uzra o'tgan relsda amalga oshirildi china railway kompaniyasi ma'lumotiga ko'ra sar to'rt yuz ellik futsin tezkor poyezdlar modeli tarkibiga kiruvchi ilmiy texnik innovatsion ishlanma bo'lib xavfsiz va ekologik toza transport vositasi hamda sar to'rt yuz oilasiga mansub lokomotiv hisoblanadi bunday modelning o'zi hozir soatga uch yuz ellik kilometr tezlikda harakatlanmoqda sinov vaqtida esa soatiga to'rt yuz yigirma kilometr tezlikka erishgan bu safar tajribadan o'tkazilayotgan yangi tarkib yanada takomillashtirilgan aerodinamikaga ega bo'lib energiya samaradorligi yuqori u avvalgi modellarga qaraganda uzoqroq xizmat qiladi hamda texnik xarajatlarni kamaytiradi deyishmoqda mutaxassislar bir so'z bilan aytganda mavjud poyezdlarga qaraganda qariyb o'ttiz foiz tezkor harakatlanib yirik shaharlar orasidagi sayohat vaqtini bir necha karralarga qisqartiradi